Avtopilot dasturi bilan tovar joylash juda oson. Birinchi, chatga qaysi tovarlarni joylashtirmoqchi ekaningizni yozing va yuboring. Ikkinchi, sun'iy intellekt sizga birjada avval o'ynalgan lotlardan tovarlarni topib chiqaradi. Bu lotlar moderatsiyadan o'tgan lotlar bo'lgani uchun, bu safar ham moderatsiyadan o'tish ehtimoli katta bo'ladi. Siz tekshiring, xohlasangiz o'zgartiring va tasdiqlang. Rasmni, xarakteristikani, narxi, soni, yetkazib berishni o'zingiz uchun moslashingiz mumkin. Biror tovar esingizdan chiqqan bo'lsa, chatga qo'shib ketishingiz mumkin. Buning uchun chatga qo'shmoqchi bo'lgan tovaringiz nomini yozsangiz bo'ldi. Dastur brauzerlarni ochib, birja saytlariga moderatsiyaga yuborishni boshlaydi. Hozirchalik dastur O'zX va xati xarid saytlari bilan ishlaydi. Kelajakda e-birja va cooperation.uz bilan ham ishlaydigan bo'ladi. Bir nechta brauzer tartibli holatda dasturdagi ishchi maydonga joylashib, tovarlarni joylashni boshlaydi va kompyuterdan foydalanishingizga xalaqit bermaydi. Xati xarid uchun moderatsiyaga yuborish ertalabki soat 09 dan kechqurungi 20:00 gacha bo'lgani uchun, agar siz bundan boshqa vaqtda tovar joylashga buyruq bersangiz, dastur buni keyingi ishchi vaqtga avtomatik ko'chirib qo'yadi. Masalan, ertalab soat 08:00 da buyruq bersangiz, xati xaridga 09:00 da joylash uchun buyruq yozib qo'yadi va dastur ishlab turgan paytda vazifani bajarib qo'yadi. O'zX uchun hech qanday cheklov yo'q. U tovarlarni moderatsiyaga 24 soat cheklovlarsiz qabul qiladi. Agarda tovar joylashda biror xatolik yuzaga kelib, tovar joylanmay qolsa, hech qisi yo'q. Birgina tugma bosish orqali tovarlarim bo'limidan uni qayta joylash uchun yuborishingiz mumkin. Keyingi videoda bu haqida batafsil ma'lumot beramiz. Agar biror savolingiz bo'lsa, Telegram orqali istalgan paytda murojaat qilishingiz mumkin.